Birinchi raqamli valyuta kurslari kanaliga xush kelibsiz. Bugun 12 yanvar 2026 yil sanasida o'zbek so'mining valyuta kurslari bilan tanishib chiqamiz. AQSh dollari 22 so'm 53 tiyinga oshdi. Bir AQSh dollari 12 131 so'm 55 tiyin bo'ldi. Endi 100 AQSh dollari 1 213 155 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda AQSh dollari 0,7 foizga oshdi. Yevro 14 so'm 94 tiyinga tushdi. 1 yevro 14 124 so'm 76 tiyin bo'ldi. Endi 100 yevro 1 412 476 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda yevro 0,2 foizga oshdi. Rossiya rubli 3 so'm 23 tiyinga oshdi. 1 Rossiya rubli 153 so'm 54 tiyin bo'ldi. Endi 1000 Rossiya rubli 153 540 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda Rossiya rubli 1,1 foizga oshdi. AQSh dollarining Rossiya rubliga nisbatan kursi. 1 Rossiya rubli 55 kopeykaga tushdi. 1 AQSh dollari 79 Rossiya rubli 1 kopeyka bo'ldi. Endi 100 AQSh dollari 7901 Rossiya rubli 23 kopeyka bo'ldi. Oxirgi oyda AQSh dollarining Rossiya rubliga nisbatan kursi 0,4 foizga tushdi. Ertaga yangi kurslar bilan uchrashguncha. Like bosib obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bossangiz, video chiqishi bilan sizga xabar beraman. Kuningiz xayrli bo'lsin.